Bugungi kunda mamlakatimizda aholi farovonligini ta'minlash, iqtisodiyotni barqaror rivojlantirish, yangi ish o'rinlari yaratish yo'lida keng ko'lamli islohotlar amalga oshirilyapti. Davlatimiz rahbari tashabbuslari bilan har bir tarmoqda samarali tizim yaratilib, xalqimiz turmush darajasini yuksaltirishga qaratilgan muhim chora-tadbirlar amalga oshirilyapti. Shu yo'nalishda baliqchilik sohasi ham milliy iqtisodiyotda muhim ahamiyat kasb etayotgan yo'nalishlardan biriga aylandi. So'nggi yillarda prezident tashabbusi bilan mamlakatimizda baliqchilik va suv bioresurslarini rivojlantirishga alohida e'tibor qaratilib, bu sohani zamonaviy texnologiyalar asosida qayta tashkil etish bo'yicha qator qaror va farmonlar qabul qilindi. Fikrimizni Sirdaryo viloyatining Guliston tumani misolida davom ettiramiz. Hozirda tuman bo'ylab baliq yetishtirish xo'jaliklari soni keskin ortib, ularning ishlab chiqarish quvvati yil sayin kengaymoqda. Shu tariqa davlat rahbari islohotlari natijasida hududda baliqchilik iqtisodiyotning muhim tarmoqlaridan biri sifatida shakllanmoqda. Eng muhimi bu o'zgarishlar aholi daromadlarining ortishi, qishloq joylarda yangi ish o'rinlari yaratilishi, xalq turmush darajasi yuksalishiga xizmat qilmoqda. Sirdaryo viloyati veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda viloyatda 11.580 ming gektar maydonda 409 ta baliqchilik xo'jaliklari faoliyat yuritib kelmoqda. Ularning 402 tasi 10.984 gektari sun'iy suv havza maydonlarida, qolgani esa tabiiy suv havzalarida tashkil qilingan. Baliqchilik tarmog'iga qaratilayotgan e'tibor va berilayotgan imtiyozlar natijasida baliq yetishtirish hajmi yil sayin oshib bormoqda. Deylik 2024-yil yakunlari bo'yicha viloyatdagi barcha xo'jaliklar tomonidan 10.551 tonna baliq ovlangan bo'lsa, joriy yil so'ngiga baliq yetishtirish hajmini 11.400 tonnaga yetkazish belgilangan. 2025-yilda intensiv texnologiyalarni qo'llash orqali baliq yetishtirish hajmini izchil ko'paytirish maqsadida Sirdaryo viloyatida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari, aholi bandligini ta'minlash maqsadida ham kichik tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan davlatimiz rahbari tomonidan amalga oshirilayotgan islohotlarni odamlar hayotiga tatbiq etish uchun 24 ta mahallalarda sun'iy suv havzalarida baliq yetishtirish yo'lga qo'yildi. Bu bilan 24 nafar aholi xonadonlarida intensiv usulda baliq yetishtirish ishlari tashkil etilmoqda. Qishloq xo'jalik sohasida ham raqamlashtirish ishlari jadallik bilan rivojlanib bormoqda. Sirdaryo deganda yurtdoshlarimizning nazarida Sirdaryo balig'i yodiga keladi. Sirdaryoda turizm zonasi qilib, Sirdaryo bo'yida baliqchilikni rivojlantirish bo'yicha ancha ishlar, keng ko'lamli ishlar olib borilmoqda. Birgina baliqchilik yo'nalishi turizmni rivojlantirish va turistlarni jalb qilish orqali viloyatimizning iqtisodiyotini ham rivojlantirmoqda. Sirdaryo daryosi baliq yetishtirish uchun tumandagi eng yirik tabiiy suv havzasi hisoblanadi. Unda sazan, oq amur, talstalob, Afrika laqasi kabi turdagi baliqlar bo'lib, oziq-ovqat sanoati uchun muhim go'sht mahsuloti qatoriga kiradi. Eng yirik daryolardan biri bu shubhasiz Sirdaryodir. Sirdaryo Amudaryodan keyingi eng sersuv daryolardan biri hisoblanadi. Biz hozir aynan Sirdaryo daryosidamiz. Tumanda baliqchilik sohasini rivojlantirish bilan bir qatorda turizmni rivojlantirishga qaratilgan tashabbuslar ham keng yo'lga qo'yilmoqda. Ayniqsa Sirdaryo daryosi sohili bo'ylab tashkil etilgan baliq taomlariga ixtisoslashgan turistik shoxobchalar faoliyati so'nggi yillarda e'tiborga molik natijalarni bermoqda. Mazkur shoxobchalarda asosan mahalliy baliqchilik xo'jaliklarida yetishtirilgan yangi tabiiy mahsulotlardan foydalaniladi. Sirdaryo viloyatidan oqib o'tgan Sirdaryo daryosining bir qismi Guliston tumaniga ham to'g'ri keladi va aynan mana shu daryo sabab Guliston tumanida bugun turistik manzillar barpo etilmoqda. Bu yerda albatta daryoda yetishtirilayotgan baliqlarni pishirib aholiga taqdim etish nafaqat aholini, balki turistlarni ham o'ziga jalb etib kelmoqda. Bugungi kunda baliq mahsuloti nafaqat insonlar salomatligiga, balki mana shunday kichik tadbirkorlikning rivojlanishiga ham katta hissa qo'shmoqda. Davlatimiz rahbari tomonidan tadbirkorlarga berilayotgan e'tibor hamda imtiyozlardan keng ko'lamda foydalanib kelmoqdamiz. Ushbu oilaviy tadbirkorlik shoxobchamizni davlat tarafidan berilayotgan har qanday tadbirkorlar uchun foydali bo'lgan davlat kreditlaridan foydalangan holatda ularni olib, ulardan keng ko'lamda foydalanib, joylarimizni kengaytirib, ishlarimizni yana ham rivojlantirib bormoqdamiz. Buning barchasiga sabab hozirgi kunda turizmning rivojlanishi, turizmni rivojlantirishga tadbirkorlarga qaratilayotgan e'tibor hisoblanadi. Yoz faslida oilaviy dam olishchilar soni juda ham ko'paygan. Boshqa viloyatlar, xususan qo'shni viloyatlar Jizzax viloyati Zomin tumanlaridan, Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlaridan, hattoki Amudaryo balig'ini iste'mol qiluvchilar Sirdaryo balig'i bilan solishtirish uchun Xorazm, Qoraqalpog'istondan ham bizga mehmonlar kelib turishibdi.
Har kuni daryo bo'yidan tutilgan baliqlardan tayyorlangan, qovurilgan, dudlangan va milliy usulda pishirilgan taomlar turistlarga tortiq etiladi. Shu bois bu maskanlar nafaqat mahalliy aholi, balki boshqa viloyatlardan kelgan mehmonlar uchun ham sevimli dam olish joyiga aylanmoqda. Ko'rib turganingizdek, biz buyurtma qilgan baliq ham yetib keldi. Baliq go'shti nafaqat aholi salomatligi, balki oziq-ovqat xavfsizligida ham muhim o'rin tutadi. Shu bilan birgalikda baliq go'shtining mo'l bo'lishi boshqa go'sht mahsulotlarining narxiga ham ijobiy ta'sir qilar ekan. Bilasizmi, baliq go'shti inson tanasidagi ko'plab kasalliklarga davo hisoblanadi. Demak, marhamat. Sirdaryo daryosining Guliston tumanidan oqib o'tgan qismida daryo sohillarida turistik manzillar barpo etish, sifatli xizmatni yo'lga qo'yish barobarida nafaqat viloyat aholisi, balki respublikaning qolgan nuqtalaridan, shuningdek qo'shni Tojikiston, Qozog'iston, Qirg'iziston respublikalaridan sayyohlarni keng jalb etishga ko'maklashilmoqda. Dam oluvchilarning katta qismi aynan daryo balig'ini yeyish, balki sohil tabiatidan bahra olish, bog' havo manzilda toza havodan nafas olish, yaqinlari bilan vaqt o'tkazish hamda mana bunday motorli qayiqlarda daryo taftini his qilish uchun ham ayni shu yerga kelishadi. Qizlarim, kelinlarim davrasida o'tiribman. Hammasi bugun meni qo'ymay bu yoqqa olib kelishdi. Bulardan men nihoyatda xursandman. Xursand bo'lib o'tiribdi-da hozir. Buvijon, bilasizmi, agarda biz hozir bularimiz yonida taomlanadigan bo'lsak, go'shtdan ye, baliqdan ye deyishadi-da, baliqning foydalari ko'p, to'g'rimi? To'g'ri, baliqni juda hamma tomonlama foydasi ko'p deydi. Yig'ilishib xursand bo'lib o'tiribdi. Tabiat bag'rida o'tirish boshqacha baribir. Aytmang. Ayniqsa mana bunaqa tabiat qo'ynida o'tirish boshqacha bo'ladi. Turistik shoxobchalarning asosiy yo'nalishlari baliq mahsulotlaridan taomlar tayyorlash, turistlarga ochiq havoda xizmat ko'rsatish, daryo manzarasida ovqatlanish imkoniyatini yaratish, oshpazlik an'analarini targ'ib qilish, mahalliy baliqchilar bilan hamkorlikda baliq ovlash turlarini tashkil etish. Bu faoliyat natijasida mahalliy aholi uchun yangi ish o'rinlari yaratilmoqda, hududga sayyohlar oqimi ortmoqda, mahsulotlarning ichki bozordagi qiymati oshib, iqtisodiy aylanma kengaymoqda. Tadbirkorlikda boshlaganimga 15 yil bo'lgan. Mana shu ovqatlanish maskanida ishlayman. Shu yilda mana shu maskanimizni yangi ochganmiz. Baliqlaringiz haqida xo'randalar qanday fikrda bo'ladi? Xo'randalar yaxshi fikrda bo'lib, maqtab yeb ketishyapti. Aynan baliq yeyish uchun daryosini baliqni yeyish uchun keldik deganlar ham bo'lganmi? Ha, Sirdaryoni balig'idan bering deb kelib so'rashadi. Sirdaryoni balig'idan yeb uzoqdan kelishsa bir kun, yarim kun qoladi. Davlatimiz tomonidan katta e'tibor berilyapti. Turizmni rivojlantirish uchun, shuning uchun katta qilib gostinitsa qurmoqchimiz endi. Uzoqlardan kelishadi. Samarqand, Jizzax, Rossiya tomonlaridan ham kelib, havas qilib ko'rib ketyapti. Nima deb o'ylaysiz? Boshqa baliqlarni yeb ko'rganmisiz? Boshqa manzillarda baliqlarni nimasi farq qiladi? Aynan Sirdaryoning tabiati uchunmi, shirinmi yoki daryo? Sirdaryoni siri bor uchunmi, balig'i shirin. Boshqa joylarda ham yeganman, borganman, lekin bizni Sirdaryoning balig'ida emas. Shuning uchun ham uzoqdan kelganlar Sirdaryoning balig'ini maqtab yeb ketishadi. Shu o'rinda bir so'z, Sirdaryo daryosi sohilida ekologik tozalikni saqlash, suv resurslaridan oqilona foydalanish va tabiiy muhitni asrash borasida ham qat'iy qoidalar joriy etilgan. Har bir turistik shoxobcha faoliyati ekologik talablar asosida tashkil etilmoqda. Chiqindilarni to'plash, suvni tejash va yashil hududlarni ko'paytirish bo'yicha aniq chora-tadbirlar amalga oshirilmoqda. Guliston tumanida bunday tashabbuslar kelgusida ekoturizm, gastronomik turizm hamda baliqchilik sanoatini birlashtirgan yangi iqtisodiy model sifatida rivoj topishi kutilmoqda. Bu esa nafaqat tumanning ijtimoiy-iqtisodiy o'sishiga, balki Sirdaryo viloyatining turistik brend sifatida tanilishiga ham xizmat qiladi. 15-oktyabrdan 15-noyabrga qadar respublikamizning barcha hududlarida tozalik va ozodalik oyligi deb e'lon qilindi. Ushbu e'lon qilingan oylikda bizning viloyatimiz hududida ham ushbu oylikda jadallik bilan amalga oshirib kelinmoqda. Sirdaryo viloyatining barcha hududlarida, jumladan daryo bo'ylarida ham ushbu oylikda
ko'plab ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Daryo bo'ylarida ovqatlanish shoxobchalari tashkil etilishi natijasida ushbu hududlarga turistlarning ham ko'p miqdorda kelishlari ortib bormoqda va ushbu hududda ekologik nazorat tadbirlarini ko'proq amalga oshirish, kuchaytirish talab qilib boriladi. Ushbu hududlarda baliqlarni ovlash tartib-qoidalari bo'yicha ham shoxobchalarga tushuntirish, turistlarga ham tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Ha, Sirdaryo viloyatida turizm sohasi izchil rivojlanishda davom etmoqda. Natijada hududning iqtisodiy salohiyati yuksalib boryapti. Yangi turistik yo'nalishlar, mehmon uylari va xizmat ko'rsatish maskanlarining paydo bo'lishi aholining bandligini oshirib, mahalliy tadbirkorlikni rivojlantirmoqda. Shu orqali viloyat aholisi uchun barqaror daromad manbalari yaratilmoqda. Turmush darajasi yuksalib, xalqning farovonligi tobora ortib boryapti.